Assalomu alaykum. Ichkarilarda bosib bo'lishdi shekilli. Yonyapti-yu, ha. Sheriklar forum qilib berishdi. Hammasini assalomu alaykum. Kirsa bo'ladimi? Ha, shu. Men ama og'irman, ama 100 kilodan oshiqman. Ya, yuraver. Rosa paytiga kelibmiz-u, ha. Shu go'zal. Nechi kvadrat? Ichkarida ham bormi? Yumshoq bosilayotganiga ozgina tortinyapman. 468 kvadrat, 42 tonna. Nechi kamaz bo'ladi? Bitta katta. Voy, mashalloh. Asali chiqib ketibdi-yu, ha. Bunga endi anavi qum-pumlarni yotqizishadimi? Uni ham o'zlaring qilasizlarmi? Yaxshi bo'ldimi u rosa issiqda kelgani? Hali issiqda ham ta'siri bo'ladi, balolar deyishadi-yu. Farqi yo'q. Muz bo'lmasa bo'ldi. Buni ham haligi navlarimi, shunaqa narsalari bo'ladimi? Sorti. Qayerdan biladi uni? Saqishda turib. Ha. Bag'i yangiroq shekilli. Bu qanaqasida bo'lgan? Bu российский beton. Российский. Zavod o'zimizga qarashlikda, только российский beton ishlatadi. Hali ko'chib-ko'chib ketadi-yu, u nimadan bo'ladi hali? U ham bitummi u ham? Ha, u ham beton, hali sifatsizrog'i. Sifatsizi. Arzon keladi. Bunga ham hali garantiyasi bir narsalar beriladimi? Bo'lmaydi, biz ishimizda bunaqa bo'lmagani, u shishirilganda boshqa ko'chib ketishi yoki bir yorilib ketishi bo'lsa, qaytadan ustiga ko'chirib tashlab bosib beradi. Xo'p, telefon nomerlari bor. Instagramingizni ham ulab qo'yaveramiz, a? Pastda Instagramlarni ham ulab qo'yamiz.